Assalomu alaykum. Azim xulislar sezgan bo'lsangiz kerak, yaqinda negativ dasturi bir muddat YouTube'dan g'oyib bo'lib qoldi. Men o'zim Bugungi O'zbekiston degan boshqa bir kanal ochib, o'sha yerda ba'zan chiqish qilib turdim. Bugun ko'pchilik do'stlarim va muxlislarimning berayotgan savollari ham shu. Negativ dasturiga nima bo'lyapti? Bugun men sizlarga dastur bilan bog'liq ba'zi voqealarni aytib bermoqchiman. Avvalo aziz muxlislar, sizlarga o'zimning minnatdorchiligimni bildiraman. Chunki sizlar sababli negativ kanali ancha tanildi. Turli davralarga kirib bordi. 2019-yilning 4-sentyabrda negativning 1-soni chiqqan bo'lsa, mana salkam 3 yilda kanalga obuna bo'lganlar soni 300 mingdan oshdi. Kanalga xayrixohlar ko'paydi. Xomiy bo'laman deganlar ham chiqa boshladi. Qisqasi, negativ kanalini o'zbeklarning virtual olamida bugun juda ko'pchilik taniydi va biladi. Shu bilan birga negativ kanalining dushmanlari ham bugun anchagina. 3 yil mobaynida ular menga toshlar otishdi, fitnalar qurishdi. Yaratgan egamning inoyati bilan hammasidan eson-omon qutulib chiqdim. Meni xursand qilgan jihat shuki, mening dushmanlarim oddiy odamlar emas. Meni xoin va xalq dushman deyotganlarni xalqqa aloqasi yo'q. Ular xalq ichida yashamaydilar. Ularning hammasi yuqori lavozimlarda ishlashadi. Ular korrupsionerlar, poraxo'rlar, reyderlar va o'zbek xalqini barbod qilish hisobiga kun ko'rayotgan bir to'da tekinxo'r parazitlar xolos. Ular xalq emas, ular qal'ani ichida yashab, tashqi dushmanni kirib kelishini kutib yotgan sotqinlardir. Darvozalarni dushmanga ichkaridan ochib berish paytini kutib yotgan manqurtlardir. O'zbekistonning ana shunday xoinlari tomonidan menga va mening negativ dasturimga oxirgi 2 oy ichida juda qattiq bosimlar va tahdidlar boshlandi. Men odatda o'zimga bo'layotgan tuhmatlar va bosimlar, tahdidlar haqida gapirmaslikka harakat qilaman. Ha, endi bir ikkita g'alamiz akillashida ertaga ovoz uchadi deyman va ishimni davom ettirib ketaveradi. Biroq bu safar ishlar boshqacha tus oldi. Avvaliga negativ kanalidagi ba'zi lavhalarni YouTube kanali yopib qo'ya boshladi va buni o'sha lavhalarga shikoyat arizasi kelgani bilan izohladi. YouTube'ning menga yuborgan xatida lavhalarga mualliflik huquqi da'vo qilingan shikoyatlar olingani va shu sababli lavhalar olib tashlangani haqida yozuv bor. Men darhol o'sha shikoyatni bergan tomonga qarshi ariza yozdim, chunki lavhalarni men o'zim tayyorlagandim va ularni muallif ham tabiiyki o'zim. To'g'ri, muallifligi boshqa bir kanal yoki sayt bo'lgan lavhalar ham bor negativ. Lekin men o'sha boshqa manbalardan olib ishlatilgan lavhalarga YouTube'ni qoidasiga ko'ra havola berganman va asl manbaning logotipini o'chirmaganman. Bunday holat kontentdan adolatli foydalanish deyiladi va YouTube sizni bu lavhangizni albatta joyiga qo'yadi. Shunday qilib, qarshi arizalar berib YouTube'ga o'chirilgan lavhalar o'zimniki ekanini va begona kontentlardan adolatli va me'yorida foydalanganimni isbotladim. Va shundan keyin YouTube kanali lavhalarni joyiga qaytardi. Muammo shu bilan bitgandek bo'ldi. Negativ kanali yana ishlay boshladi. Biroq biroz muddat o'tib, kanalga yana shikoyat arizalari otila boshladi. YouTube'dagi qoida bo'yicha agar 3 marta qizil belgi olsangiz, kanalingiz umrbod yopilib ketadi. Kanalga shikoyat otayotganlar aynan shuni xohlayotganini bilib turardi. Negativdagi qizil belgi bir kunda 4 taga chiqdi va YouTube kanali menga 7 kun muhlat berdi. 7 kun ichida qarshi ariza ber yoki shikoyatchi bilan kelishib ol. Aks holda 7 kundan so'ng negativ kanaling yopiladi, dedi YouTube kanali. Albatta, men harakatimni boshladim. Strayklarni hammasiga qarshi ariza yozdim va kutilgandek soxta da'vogarlarning ovozi o'chdi. G'alamislarning o'yinlari YouTube'ning qonun va qoidalarini yenga olmadi. Negativ kanali yana ochildi va shundan keyin men kanalimga kimlar strayk otayotganiga e'tiborimni qaratdim. 2 yildan ko'p vaqt davomida negativ juda ko'plarni tanqid qildi. Prezidentdan tortib hokimgacha, mahalla raislarigacha hammasini tanqid qildi. O'sha lavhalarga hech qachon strayk kelmagan. Raddiyalar berishgan, to'g'ri, ba'zi chiqishlarimga nisbatan, lekin na prezident apparati va na birorta hokimga tegishli shaxs birorta lavhaga strayk, ya'ni shikoyat otib uni o'chirib tashlashga urinmagan. Gap bu yerda boshqa narsada bo'lib chiqdi.
11 aprel kuni negativ kanalda zomonlik reyderlar jur'atni kimdan olishyapti degan video e'lon qilingan. Oradan bir oy o'tib esa yana shu mavzu ko'tarilgan zomonlik muzaffar reydermi yoki shunchaki piyoda askarmi deb nomlangan lavhani ham efirga berdik. Va shundan keyin boshlandi. May oyining 10-sanasidan keyin kanalimga birin-ketin shikoyatlar yog'ila boshladi. Birinchi bo'lib zomonlik reyder deb ataganim Muzaffar Ergashev haqidagi video lavhalarga shikoyatlar kelib tushdi. Qandaydir Like Fantasy deb nomlangan akkaunt zomonlik reyderlar haqidagi lavhaga egalik da'vosini qildi. YouTube kanali lavhani o'chirib qo'ydi va menga 7 kun muhlat berdi. Men albatta qarshi ariza yozdim va lavhani qaytarib oldim. Biroq keyin yana o'sha akkaunt tomonidan kanalimdagi boshqa lavhalarga ham mualliflik da'vosi bildirilgan shikoyatlar kela boshladi. Keyinchalik Zo'r TV va sevimli telekanallardan ham shikoyatlar oldim. Chunki ba'zi lavhalarda ularning ko'rsatuvlardan olingan video tasvirlardan foydalangandim. Biroq men begona kontentdan foydalanish qoidalarini buzmaganim uchun YouTube kanali keyin o'sha lavhalarni ham o'zimga qaytarib berdi. Negativ kanaldagi eng ko'p shikoyat olgan lavha bu zomonlik reyderlar haqidagi lavhalar bo'ldi. Bir vaqtni o'zida reyderlar haqidagi lavhalarimga bir nechta akkauntdan shikoyatlar keldi. Va nihoyat 22 may kuni mening elektron pochtamga mail.ru portalida ochilgan bir adresdan xat kelib tushdi. Xatni o'qigach hammasiga tushundim. Kanalimga otilayotgan toshlarning ortida kim turganini bildim. Xat rus tilida yozilgandi. Ulug'bek, Megatek Auto hamda G'ofurjonovlar haqidagi ma'lumotlarni qayerdan olayotganingni yaxshi bilamiz. Bu ma'lumotlarni senga kimlar yetkazayotgani ham aniqlab bo'ldik. Quloq sol, sen aqlli odamsan va bizning sabrimizda ham chegarasi borligini bilishing kerak. Senga maslahatimiz shuki, Megatek Auto'ning ishlariga aralashma. Bu ish ustida juda kuchli odamlar turibdi. Va agar ular xohlashsa, sening O'zbekistondagi yaqinlaring va do'stlaring baloga qolishadi. Bu elektron maktubni men 22 may kuni oldim. Eshitganingizdek, maktubni yozganlar menga Megatek ishiga aralashmasligimni talab qilishyapti. Megatek avto tashkilotini reyderlik usuli bilan tortib olganlar esa O'ktam G'ofurjonov va uning jiyani Muzaffar bo'ladi. Megatek avto mavzusini sizga eslatib o'tsam, bir vaqtlar Ibrohim G'ofurjonov degan tadbirkor Megatek Auto degan firmani 2006 yilda bir odamdan sotib oladi va rivojlantiradi. Megatek Auto tez kunlarda ko'p tarmoqli katta tashkilotga aylanib ketadi. Bu tashkilot O'zbekistonda avtomobil motori moylarini sotadi va keyinchalik moy ishlab chiqarishni yo'lga qo'yishga harakatlarni ham boshlaydi. Avtomobil motori moyi xaridorgir mahsulot. Avtomobillar ko'p va ularning hammasiga moy kerak. Shuning uchun bo'lsa kerak, Ibrohimjon G'ofurjonovning biznesi kundan-kunga rivojlana boshlaydi. Biroq keyinchalik uning tug'ishgan ukasi, opasi va jiyani bu biznesni undan tortib olishadi. Mana bir necha yildirki, Megatek Auto ishi bo'yicha tergov va sud ishlari davom etib kelyapti. Ibrohim G'ofurjonovning biznesini tortib olaman degan qarindosh reyderlar hozircha sudda hech narsani isbot qila olishgani yo'q. Shunday bo'lsa-da Bosh prokuratura va Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti sudning dastlabki qarorlariga protest kirgizib, ishni tergovga qaytarishdan charchashmayapti. Megatek Auto mas'uliyat cheklangan jamiyatni Ibrohimjon G'ofurjonovdan tortib olishni istayotgan reyderlar ortida kimlar turganini biz allaqachon aniqlaganmiz. Biroq hozircha sud ishlari davom etayotgani sababli o'sha qudratli kishilar nomlarini ochiqlamay turamiz. Hamma narsaning o'z vaqti bor va biz o'sha vaqtni kutib turamiz. Zomonli Muzaffar va uning onasi Odina Hojiona hamda tog'asi O'ktam G'ofurjonovning yolg'on ko'rsatmalar berib soxta guvohlar yordamida Megatek Auto MCJ'ni o'z qarindoshlaridan tortib olishga urinishlar ortida kim turgani yaqin fursatda ochiqlanadi. Hozircha esa sizga bu reyderlar guruhini qanday ishlar qilayotganini ko'rsatuvchi bittagina misolni keltiraman. O'zbekistonga avtomobil motori uchun ishlatiladigan moy asosan Rossiyadan kelar ekan.
Gazprom neft kompaniyasidan sotib olinadigan bu mahsulotni albatta O'zbekistonda bitta distributori, ya'ni bozor til bilan aytsak, olib sotari bo'ladi. Men Gazprom neftni avvalgi distributori kim bo'lganini eshitgan. Endi eshitdik. Bir yilcha avval Gazprom neftni O'zbekistondagi distributori o'zgardi. Uning kim ekanini o'rganar ekanmiz, hayratimiz yana oshdi. Gazprom neft kompaniyasining O'zbekistondagi distributor kompaniyasi Zomillik Ergash va Dildirabo O'ktamjonovaga tegishli bo'lib chiqdi. Ana bo'lmasa dedik. O'zbekistonda Rossiyaning gigant kompaniyasi bilan ko'p million dollarlik oldi-berdi shartnomalar qila oladigan business woman ayollar ham chiqibdi-da deb hayratlandik. Yana ham surishtirsak, Dildirabo xonim o'zimizni reyderimiz Muzaffar Ergashovning akasining xotini bo'lib chiqdi. Bu xonim aslida bugun Zomindagi bolalar bog'chalaridan birida mudira bo'lib ishlaydi. Oddiygina bog'cha opa Rossiyaning yirik kompaniyasi distributori bo'lish uchun millionlab dollarni qayerdan olgan bo'lishi mumkin? O'zi bu bog'cha opa bilarmikin o'zini yirik distributorlik kompaniya egasi ekani haqida? Men allaqachon surishtiruvlar o'tkazib, aslida bu ishning boshida kimlar turgani haqida ma'lumotlar to'plab bo'lganman va bu haqda video lavhani ham tayyorlab qo'ydik. Lavha tez kunlarda negativ kanalida efirga uzatilishi kerak. Ana shunda zomillik reyderlarni yana boshqa ishlari haqida ham bilib olasiz. Megatek avto ishi boya aytganimizdek sudda ko'rilmoqda. Mana shu yerda bir narsani aytib o'tishim kerak. O'ktam va Odina G'ofurjonova hamda Muzaffar Ergashovlarning komandasi hali birorta sudda g'alaba qozongani yo'q. Avvaliga reyderlar va Megatek o'rtasidagi ish xo'jalik sudlarida ko'rilib, Oliy sudning qarori ham Megatekchilar foydasiga hal bo'lgandi. Chunki Odina hoji O'ktam G'ofurjonovlar va uning jiyani Muzaffarning qo'llarida Megatek avto ularga tegishli ekani haqida hech qanday asos yo'q. O'z niyatlariga yeta olishmagan reyderlar o'zlaridagi barcha resurslarni ishga solib, 2021 yilning 29 aprelda ishni jinoiy sudga ochirishga muvaffaq bo'lishdi. Mana bir yil bo'ldiki, Megatek avto ishi jinoiy sudda ko'rib chiqilyapti. Quvonarli tomoni shundaki, jinoiy sudning raislari ham bu ishni adolatli ko'rib chiqishyapti. Bunga javoban Megatek avtoni egallab olmoqchi bo'lgan reyderlar o'zlariga qarashli blogerlar, huquq himoyachilari orqali Ibrohim G'ofurjonov sudyalarni va jurnalistlarni sotib olyapti deb ayuhanna solishmoqda. Boz ustiga ular bosh prokuratura hamda tergov departamentidagi aloqalaridan foydalanib, Megatek avtoni asl egalari manfaatlarini sudda himoya qilayotgan 3 nafar advokatni qamoqqa oldirishga erishdi. O'zbekiston adliyasi tarixida, deydi mashhur advokat Sergey Mayurov, bunaqasi bo'lmagan. Sudda qatnashayotgan advokatlarning hibsga olinishi bo'yicha mashhur advokat respublika prezidentiga murojaat ham qilgan. 2021 yilda Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti tergovchilari G'ofurjonovlar oilasiga tegishli korxonalarga huquqiy yordam ko'rsatgan advokatlarni ishdan bo'shatgandi. 2022 yil 8 iyun kuni Ichki ishlar vazirligi tergov departamenti tergovchilari advokatura institutiga uyushtirilgan hujumlarini yakunlab, sudda ularga nisbatan qarorlarni qabul qilishdi. 3 nafar advokat hibsga olindi. Shunday qilib, nomaqbul advokatlarni zararsizlantirishning yangi mexanizmi yaratildi. Bu presedent kelajakda shunga o'xshash vaziyatlarda yana takrorlanadi. Sud huquq tizimidagi advokatura instituti aslida soxta ekanligini yuqorida bayon etilgan holatlar yana bir karra tasdiqlaydi. Jinoyat ishlari bo'yicha sud majlislarida ishtirok etayotgan prokurorlar ko'pincha ommaviy sahnadagi aktyorlar kabi o'zlarini tutishadi. Chunki ular jinoyat ishi materiallarini bilishmaydi va qonunga rioya qilish darajasida bilimdon emaslar. Advokatura instituti va prokuratura institutining bunday faoliyat yuritishi
sud jarayonlarini oxiri ma'lum bo'lgan yakuni bilan zerikarli tomoshalarga aylantiradi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, murojaatimda ko'rsatilgan faktlarni tekshirish yuzasidan prezident administratsiyasining vakolatli xodimlariga topshiriq berishingizni so'rayman. Mening negativ kanalimni yopishga urinib, menga tahdidli xatlar yozayotgan zomillik reyderlar bir narsani bilib qo'yishsa yaxshi bo'lardi. O'zbekiston ilgarigi O'zbekiston emas. Mamlakat o'zgaryapti. Odamlarning dunyo qarashi o'zgaryapti. Muzaffar, O'ktam, Odina Hoji kabi reyderlar biz ortimizda katta-katta shaxslar turibdi. Ularning soyasida istagan ishimizni qila olamiz deyishayotgan bo'lsangiz, xato qilasiz. O'sha qudratli va nufuzli shaxslar Megatekni qo'lga kiritishgan kuni sizlardan voz kechishadi. Chunki ular o'zlarini tug'ishgan jigariga sotqinlik qilganlar kuni kelib boshqalarini ham osongina sotib ketishlarini yaxshi bilishadi.